Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan homodolit testi turlarini ko'rib chiqamiz. O'tgan safargi video roligimizni ko'rmaganlarga ko'rishingizni tavsiya etaman, chunki u yerda homodolit testi bo'yicha o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Kanonda boshladik. Birinchi testimiz bu chiziqli qog'oz testi. Ya'ni bu homodolit testi eng arzon va oddiy usuli. Sizdan faqatgina o'ramdan birgina chiziqli qog'oz olib, uni sidik bilan to'lgan idishga botirish talab qilinadi. Va uni 10-30 soniya davomida ushlab turish kerak. Keyin nam bo'lgan qog'ozni stolga qo'yib, natija hosil bo'lguncha kutamiz. Natija 2 daqiqa davomida aniqlab olamiz. 2ta chiziq chiqadigan bo'lsa, siz homiladorsiz. 1ta chiziq chiqadigan bo'lsa, siz homilador emassiz. Testning kamchiliklari. Birinchidan bu sidik faqatgina ertalabki bo'lishi kerak. Agar idishga olingan peshobga emas, oqib turgan peshobga qog'oz tutiladigan bo'lsa, natija xato chiqishi mumkin. Agar ko'proq yoki yetarlicha ushlanmasa ham natija xato chiqadi. Yupqa qog'oz yetilib ketishi yoki uning bo'yoqlari bo'yalib ketishi mumkin. Keyingi testimiz bu planshet test. Planshet test qo'llash uchun ancha qulay, qog'oz testga qaraganda, ammo biroz qimmatroq tushadi. Testning ishlash prinsipi yuqoridagi kabi, lekin bunda tongi peshobni maxsus kasetaga tomchilatish kerak va 3-7 daqiqa davomida kutib, natijani baholaysiz. Testning qulay taraflari, peshobni idishga yig'ishingiz shart emas. Shunchaki, peshobni pipetka yordamida maxsus kasetaning yuza qismiga tomizasiz. Bu bilan testni ortiqcha ushlab turish muammosidan qutulasiz. Testda 2ta tokchasi bor. Biriga peshob solinsa, ikkinchisida natija ko'rsatadi. Agar ko'rsatkichlar 2ta chiziq bo'lsa, siz homiladorsiz, 1ta chiziq bo'lsa, siz homilador emassiz. Keyingi testimiz bu tomchili test. Tomchili usuli eng aniq va qulay usullardan biri hisoblanadi. Bu usulni kunning har qanday qismida o'tkazsangiz bo'ladi. Asosiysi, peshob sidik qopida 4-5 soat davomida saqlangan bo'lishi kerak. Bundan tashqari, bu usul gigiyenik jihatdan ham ancha qulay, chunki peshobni idishga yig'ish yoki tomchilatib tomizish talab etilmaydi. Shunchaki, testning maxsus uchini peshobga bir necha soniyaga tutib tursangiz bo'ldi. Test uchi peshob bilan xo'llangandan keyin, uni qalpoqchasi bilan yopib qo'yish kerak va natijani 3-5 daqiqadan keyin aniqlab olsa bo'ladi. Tomchili usul yuqoridagilarga qaraganda sifatliroq, chunki testning stejini toladan qilingan va u suyuqlikni reaktivga oson o'tkazadi. Yana bir testimiz bu raqamli test. Elektron raqamli testning ishlash prinsipi yuqoridagi testlardan farq qilmaydi. Farq shundaki, natijani qayd etganda siz plus homodorsiz va minus homodor emas belgisini ko'rasiz. Testni kunning istalgan vaqtida o'tkazishingiz mumkin. Test stejinini peshobda ushlab turib yoki peshob yig'ilgan idishga solishingiz ham mumkin. O'zingizga qulay usulni tanlayverasiz. Aynan elektron raqamli test erta homodolitda aniq natija ko'rsatib beradi. Natija yana ham aniq chiqishi uchun tongi peshobni tanlaganingiz ma'qul. Testning sifati va narxi uning aniqlik darajasini aniqlab bermaydi. Birinchi navbatda testning yo'riqnomasi bilan tanishib chiqish zarur. Hatto eng qimmat va sifatli testlar ham o'tkazishda xato yo'l qo'yilsa, kutilgan natija bermasligi mumkin. Tomchili va raqamli testlar hayz ko'rish to'xtashidan 2 kun oldin aniqlab beradi. Ammo eng samarali natija hayz sikli tugaganidan 3-5 kun o'tib olsa bo'ladi. Bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Podpisatsiya va like bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.